Kaçırılır. Ve her gün yatırıp 5'te, 5 yarımda duramam. Yüdayılarım yenge çoy lanışta terlik vardı. Otağınan bile her gün lanışta kılalımız birge, sıkıvat kuramız. Hiç geçe kıladığın işlerdi, yaplaşamız. Bugün çoy içi bugamda ki, çoy içi bugünümce 6 buladı. Keyin uydagilar menga duo qilib, yaxshi xayrli o'g'lim yaxshi bo'l degin deb duo qilib beradi. Qo'ramga borib qo'ylarni haydab chiqaraman. Qo'ylarim o'zimdagi 40 ta qo'shnilarimniki bor. Ular bilan har kuni almashib boqamiz. Bir kunda kamida 200-300 ta qo'y yig'iladi. Shu har kuni boqamiz. Har kuni qo'shnilar, mahalladagilar, qishloqdagilar yig'ilishib navbat qilib boqamiz. Boqsa menda oldindan qishloqimizdagi odamlardan, shu katta otalarimizdan qop kelgan narsada udum qop kelgan narsa. Bularga o'zimiz ham qiziqamiz. Qo'y qo'zlar boqishga, qo'y ko'paytirishga qiziqamiz. Qishloqimizda ham bunaqa qo'y boqib shug'ullangan odam ko'p. Ularning hammasi shunchalik bir-birimizga qo'shnichilik, mahalladoshlik, qishloqchilik oqibatlari, qarindosh urug'lar bor. Shunaqa o'rtasida oqibatlar bog'lab turadi-da hammani. Bir-biriga bog'lab turadi. Hamma bir-biriga ishonadi. Birorta odam qo'y yo'qolsa, endi birorta endi baxt hodisa bilan qo'y birorta qo'y shikast yetmasa, birorta yirtqich hayvonlar yeb uyaliga qo'ymasa, kechgacha sog'omon bahorgacha boqib yuramizda toqqa ketgunicha o'zimizda bo'ladi. Betlarda qo'y boqib yurishim sababi yana qiziqishim. Bu baland betlar balandda, qishloqdan ancha baland. Osmonga ancha yaqin bo'lasiz-da qishloqdan, yerda yurgandan baland. Hech kim yo'q, xohlagancha baqirib, xohlagancha qo'shiqlar aytaman. Shu osmonlarga qarab orzu niyatlar qilaman. O'pkam toza havoda to'lib nafas olaman-da, betlarda ovozni boricha baqirib ko'rsangiz ham aks sadolar qaytadi. Shu qishloqdoshlar, katta odamlar aytishardi, shu qo'y boqqanlar, ko'p chakana cho'ponlar kelib boqardi betlarda ham. Shu qirlar shunday bo'lsa, betlar Sarson tepa deb nom qo'yilganda, nimagaki betlarda hamma yoq bir-biriga o'xshash, shunaqa balandliklardan iborat bo'lganligi uchun betlarda ko'p ba'zilarda bilmagan odamlar tushib qolsa, yo qo'y, echki, hayvonlar tushib qolsa, shuna qayib chiqa olmaysan, shu yerda qolib ketgan paytlar ko'p bo'lgan. Yo'l topolmasan, Sarson bo'lib qop ketishi mumkin. Birinchi marta kirgan odamlar ham qaysi tomonga yurib chiqib ketishini bilmay qoladi. Birorta sherik, bilgan odam, kirib yurgan odamlar, boqib yurgan odamlar bilmasa qiynalib, betlarda qo'y boqish qiyinroq.
qabrsonimiz bitta soya ajratib turadi. Shu qabrsonimizga bahor kunlarida sel oqadi, hamma qabrstonga o'tadi. Bayram kunlari shu qarindoshlar yo'qlagan o'tganda sel kelganda, yog'ingarchilik ko'p bo'lganda odamlar o'ta olmay qoladi. Men shu qishlog'imizni butun vujudim bilan yaxshi ko'raman. Shu xudo xolasa katta odam bo'lib boyvachcha o'tganimda shu qishlog'imizga bitta ko'prik qurib berish niyatim bor. Qo'yimiz bor. Har kuni shunday bo'lib olamiz. Vaqt kelishadi.